Assalomu alaykum, yurtdoshlar, kanalimizga obunachilar. 4 этаж domimizni 4 этаж ida bir xonali sotib qo'yildi. Yo'lni bo'yida bo'ladi, yurtdoshlar. Bu yon tarafimizda yana Olimpiya stadion taraf. Bu yon tarafimizda yana Shumbola. Bu yon tarafi bozorga ketasizlar, Dehqon bozori. Urdun ham yaqin bu yerda, Narxoz ham yaqin bo'ladi, yurtdoshlar. Hamma vaqtni лайк, подписаться bilan bizani поддерживать qilinglar, birgalikda ko'rib chiqamiz, ketdik. Yurtdoshlar, 4 этаж ga yetib keldik. Har этаж imizda 4 xonadon bo'ladi. Podyezdimizni ham ko'rib turamiz, yine аккуратный. Bismillahirrohmanirrohim deb ko'rib chiqamiz. Ko'cha eshiklarimiz demir eshik. Yon taraflar ham нормальный holatda, yo'lni bo'yida bo'ladi. Bismillah. Hammamiz yine shunning devorlarni ustida bizatilgan ekan. Bu yon tarafda xonasi. Siz birinchi chetdan tushuntirib qaramiz. Bu girish qismi. Kirganimizdan bu yerda yana прихожка места miz ham bor. Полный прихожка shkaf zattirib baraverasizlar. Bu yerda санузел imiz. Aktivlarimiz kafel. Devorlarimiz ham beri shunday bizatilgan ekan yana. Dik yo'lni bo'yida, yurtdoshlar. Bu yerimiz кухня si. Кухня da yana кухня mebelimiz bor. Gaz plitkamiz bor. Dik yo'lni bo'yi, потолок larimiz oqlangan. Akvaynalar qo'yilgan. Lokatsiyaga e'tibor beringlar. Olimpiya stadionining yonida. Bu yerda stadion ko'rinib turibdi, yo'lni bo'yidagi dom. Yon tarafimizda ulli главный zal joyimiz. Holati нормальный, потолок larimiz oqlangan. Yonda ochiq balkonimiz ham bor yana. Akvayna oyna eshiklarimiz qo'yilgan. Yurtdoshlar, narxini keladigan bo'lsak, 215 million deb turibdilar. Bemalol kelib o'zingiz ko'raverasizlar. Ekranimizda telefon nomerlarimizni chiqaverasizlar. Hammangizga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.